Ya assalomu alaykum. Aka nima sotyapsizlar? Alaykum assalom. 13 Pro Max. iPhone. Aka ochyaptilarmi? Wow. 256. Aka yaxshiliklarga shukr. Uy, ana jin boshqacha svetmi bu? Bitta oq qo'yaman. Boshqacha svetmi bu? Ko'k emas, a? Oxirgi svet. Wow, jinniski. U ashetida kayf bo'ldi. Bosing oka bitta yablika birinchi bor mana ayablika yonyapti. Wow. iPhone 13 Pro Max. Bitta ko'rsam aytaman aka. 256. 256. Sirazaligi anaqa bo'ldi-da. Chatki svet ekan lekin. Jinni svet. Nech pul bo'ldi? 93 ming. A bu saxiylar o'zini PlayMarket yoki App Store'dan yuklab olaveramiz. 93 ming ekan mana. Yonyapti mana. Har xil salom beradi birinchi yonganda. Ko'rasizmi? Har xil salom beradi. Endi mana. Hello. Abu Sahil o'zini PlayMarket'dan yuklab olaveramiz. Mana aka shaqqalat sanayaptilar. Bizni nasib qilsin. Akamizga pulni begona qilmoqchilar. Sizlar ham pulni begona qilmanglar. Abu Sahil o'zini PlayMarket yoki App Store'dan yuklab olaveramiz. Moskvada, Sankt-Peterburgda magazinimiz bor. Mana krasavchik bo'ldilar xizmatingizda.